Bundan 86 yil muqaddam xalq fidoyilari, ma'rifat tarafdorlari, millat ziyoliylari va diniy ulamolar jisman yo'q qilindi. Hozirda 86 yil avvalgi mash'um tun qurbonlaridan biri Abdulla Qodiriyning so'nggi lahzalarini ko'rsatishga harakat qilamiz. 547 raqamli ish. Xo'sh. Dastlabki tergov tugallanishi to'g'risida qaror. Abdulla Qodiriyni ayblash bo'yicha ish ko'rib chiqildi. Tergov mukammal o'tkazildi. E'lon qilish bo'yicha qo'llanmaga asosan Jinoyat protsessual kodeksining 247-moddasiga ko'ra qaror qilinadi. Ish yuzasidan tergov tugallansin va mahbusga bu haqida xabar yetkazilsin. OGPU vakili Agudiniy. Abdullani olib kiringlar. Xo'sh, Abdulla, o'tgan kunlik, o'tgan kunlar nomli ishi senikimi? Ha, meniki. Lekin o'sha emas. Nima unda u, ha? Roman. Roman. Romanmi? Roman bo'ladimi u? She'r bo'ladimi u? Muallif senmi? Ha, men. Ha. Mana, ko'rib qo'y. Seni bu yozgan asaring g'ir millatchilik. Harakatlaring esa g'ir jinoyat. Aslo. Men xalqimizning eng ayanchli qismatini, tariximizning eng kir qora kunlarini o'zida mujassam qilgan birinchi o'zbek romanini yozmoqchi bo'ldim, xolos. To'g'ri. Bu birinchi o'zbek romani bo'lishi mumkin. Ammo bizni sovet xalqiga bunday jirkanch asarni ham, bunday asar yozadigan odamni ham keragi yo'q. Olib chiqing buni. Abdulla, Abdulla. Sen o'zingcha buyuk asarlar yozib, mashhur yozuvchi bo'laman deb o'ylaganmiding? Yo'q. O'liming oldidan turishingga bir qara. Achinarli, qayg'uli. Buyuk yozuvchi bo'lishga intilmaganman. Lekin siz aslo o'zbek xalqining ziyosini o'ldira olmaysiz. Men seni realist deb hisoblar edim. Bu qanday balandparvozlik? Aytgan gaplaringga o'zing ishonasanmi? Biz bilamizki, millatning eng og'ir kunlarida ham kitob, adabiyot o'lmaydi. Adabiyot abadiyat demakdir. Voy dilbar, sen atrofga qara. Hayot bunchalar go'zal. Seni murdang chirishga ulgurmasdan hamma seni unutib yuboradi. Hech kim seni eslamaydi. Sen yozgan asarlar taqiqlangan. Ularni hech kim o'qimaydi. Sen esa umrbod xalq dushmani bo'lib qolasan. Yaratganning irodasi bizlarni bu yerlarga yetaklab kelmish. Tuhmatlar o'z so'zini aytib, bizni unuttirib yuboradi. Bizning yozganlarimizni qidirib ham topib bo'lmay qolar. Lekin siz bizning faqat jismingiznigina tuproqqa ro'yga qola olishga imkonlisiz. Bizni biz qilgan haqiqatni emas. Bizning haqiqatimiz yashar ekan, biz ham yashayveramiz. Bizni o'qir bitta bo'lsa ham o'quvchi topilar ekan, biz o'lmaymiz. Bu sen! Sen! Sen aslida buyuk Stalinga bosh egishing kerak edi. Kimga? Stalinga deysanmi? Ha! Oy zolim! Qo'li qon, miyasi qon, ko'zi qon, ichi to'la qon, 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 jon! Otasanmi? Ot mayli! Osasanmi? Os! To'g'rilik ortidan boshiga yig' degan, oq degan nomard! Men aslo Stalinga bosh egmayman! Ah! Qizim, hali senga ko'p cho'pchaklar aytib beraman, qizim. Cho'pchaklarda o'sha yomon insonlarning qilgan ishlari, o'sha kunni oshiq yozuvchining yozganlari bo'ladi, qizim. Qizim, aytib beraman, qizim, aytib beraman. Abdulla, oxirgi so'zing. La ilaha illalloh. Ulug'vorlik ila shovullab turgan bog'larimizni jadidlarning qirmizi qonlari ila sug'orishdi. Dunyo dunyo bo'lib yaratdiki, ulardan ko'ra buyukroq, ulardan ko'ra jasoratliroq kishilarni ko'rgan emas. Ular hidoyat bayrog'ini baland balandlarga ko'targanlarida yer yuzi hali jaholat uyqusidan uyg'onmagan edi. Ular bu millatga vatanni sevmoq mana bunday bo'ladi deb amalda ko'rsatib berishdi. Jadidlar yodi mangu xotiramizda yashajak.